Uzun PHP dersiga ikkinchi qism PHP'ni qachalash va ishlatish. Qachalash haqida oldingi soatlik darsimizda Apache, PHP va MySQL mavi 3 detalni qachalash orqali PHP muhiti hozirlaydiganligimizni so'zladik. Ham shundaqla ma'qul usulda qachalashni avvalchilik ko'rsak, tuvandagi 9 xil detallar orqali xohlagan birsini tanlab PHP muhiti qurishga ishlatishga bo'lganligini so'zlab o'tdik. Hamda shu qachalashga moslashtirib tövəndə şu iki detalını bilan özara tanışmaqaylı. Birincisi Flash FXP detali. Bu detal biz tordan boşluq setib alğan vaqtimizda bizga FTP adresi, azanname parolni berdi. Mushu detal orqali shu torbat boşluğumuzni boshquramiz. Masalan, bu mushu detal shu. Bu yerda bekat uçurlari dedik. Bekat uçurlarını neye kirgizgandan keyin ulanish degan bo'lsak, bu mush bekatning o'ziga ulandi. Ulangandan keyin biz FTP ma qurolniki, masalan, www.root degan mobiliki va yoki ma ulangandan keyin web degan qismi shu bosh mundarij hisoblandi. Ma PHP programmalarini o'zimizningki kompyuterdan tanlagandan keyin bevosita o'ng tarafga tortib akirish orqali shu tor bekatni ziyorat qilib turib, shu PHP programmasini ishlatalaymiz. Bu birinchi xil usul. Ikkinchi xil usul nima deganda, agar bizningki masalan setib olgan bo'shliqimiz bo'lmay qolsa, tordan o'zimizningki kompyuterga PHP muhit qurib, tor bo'lmagan sharoit ostida PHP programmalarini ishlatish, sinash mashg'ulot qilmoqchi bo'lsak, Uyg'ur web PHP degan detalni qachalab ishlasak bo'ladi. Buning masalan hozir bu qachalash mundarisini tanlandi. Biz buningdan bir o'rinni tanlagandan keyin kompyuterda andan keyin bu yerda jazmlashtirish, masalan, diskini jazmlashtirish deb besib o'tgandan keyin nima deb besib o'tsam, oldida diskga qachalab bo'lgan Uyg'ur web PHP. Buningdagi htdocs degan qismi dal mushniki bosh mundarij bo'ldi. Buning ichiga qo'ygan programmalarimizni bu localhost degani bosh mundarija, ya'ni mushu htdocs bilan bevosita bog'lanadigan mazmun. Anaki uykomshiki degani buning ichidagi uykomshkining ichiga qo'yilgan programma o'zi shu. PHP programmalarni mustamil darajada shaklda qo'yish orqali xil holatda ziyorat qilib ishlatalaymiz.